Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, Mustafa Uz kanalining ashaddiy obunachilari, chorva qo'y YouTube ishqibozlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, video съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Xudo xohlasa, bugungi, akalar, zot yo'nalishiga qo'zi qo'chqorlarni haqiqiy zo'rlaridan chiqaramiz, akalar. Videoni boshidan bittadan laykni bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lib turinglar. Mana bunaqa haqiqiy toza variantlardan Qirg'izistondan yetib kelibdi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib video обзор ni qilib beramiz. Akalar, mana quloq joylashuvlari, yuzlari, hamma yo'g'i tiniqlari chiqadi bugun, Xudo xohlasa. Hafta kunimizga, akalar, yakshanba, dam olish kuni, Xudo xohlasa, hammalaringga maroqli, chiroyli o'tsin deb съёмка larimizni boshlaymiz. 2026-yil 1-mart, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, sekin qo'yimizni ma'lumotlarini berib o'tamiz. Qo'yimizda, akalar, hamma yo'g'i kelishgan variantda. Mana Qirg'iziston baldaqlari bilan turibdi, akalar, mana. Ko'rib olaverasizlar bemalol. Горбонос lari, hamma yo'g'i, Xudo xohlasa, kelgan qo'yimizda, mana. Akalar, dumba разрез larini ham ko'rsatamiz obunachilarga, mana. Haqiqiy ideal dumba разрез i ham, akalar. Kassaklari, hamma yo'g'i, Xudo xohlasa, tuyoqlari, hammasi, Xudo xohlasa, kelishgan. Akalar, mana. Mashalloh, ko'hralarni ham qaranglar, Xudo xohlasa, zo'r, ideal. Tishlarigacha ko'rsatib qo'yamiz, Xudo xohlasa, qo'yimizni. Mana. Akalar, qo'zi hali. Xohlasa, akalar, qo'yimizni bo'y basti 88 plyus, Xudo xohlasa, akalar. Xudo xohlasa, 90 ga borib qolgan inshaalloh. Mana quloqlari 18 plyus, 19, Xudo xohlasa, quloqlari ham. Горбонос ini qaranglar, akalar, qo'ydi. Mana tushungan odam o'zi bilib olaveradi. Mana Arashan порода, hurmatli obunachilar. Zotga, Xudo xohlasa, tavsiya qilamiz obunachilarimizga. Hamma yo'g'ini, akalar, ko'rib olaverasizlar, tuyoqlarni ham, Xudo xohlasa, ideal. Xullas, qo'yimizni muammosi yo'q. Hamma yo'g'i ideal, Xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaveradigan yer, akalar. Стойка lari ham kelgan, hamma yo'g'i yaxshi. Xo'p, bunimizni narxi keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, narxi 12 million 700 ming so'mga, Xudo xohlasa, Toshkentgacha доставка si bor. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha, akalar, доставка lari bo'ladi. Inshaalloh, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Oz-moz sunnatiga o'tib beriladi, akalar, aytilgan narxdan. Bo'lmasam, akalar, keyingi partiyaga o'tamiz. Xudo xohlasa, qo'zi qo'chqor olib chiqamiz keyingisiga ham, akalar. Laykni bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lib turasizlar. Mana shunaqa zo'rlardan chiqqanda успеть qilasizlar, akalar. Xo'p, akalar, ikkinchi partiyamizni ham, Xudo xohlasa, olib chiqib oldik. Haqiqiy zo'rini boqaman degan akalarimizga haqiqiy qo'zi, 5-6 oylik qo'zi variantda, hurmatli obunachilar. Qo'yimizni qaranglar, haqiqiy zo'r, o'ta ideal. Mana yemga tashlanishlarni ham ko'ryapsizlar, aka. Hamma yo'g'i kelgan qo'chqorimizni ham tuyoqlarigacha ideal, stakan tuyoq, korpuslar ham, Xudo xohlasa, haqiqiy zo'r, mana разрез lar, akalar. Zo'r. Akalar, Xudo xohlasa, bo'y bastlari 75 plyusda chiqadi inshaalloh. Bo'ylarni 75 plyusga olaverasizlar, quloqlari, mana yuzini qaranglar, qimillatmang. Ayni. O, ana. Mana, akalar. Yeb ichishlardan umuman muammosi yo'q qo'chqorimiz. Haqiqiy qo'zisini parvarishlab, Xudo xohlasa, zotqa o'zim qo'chqor qilib olaman degan akalarimizga tavsiya qiladigan variantlarini obunachilar, mana. O'ng qarang qo'ydi, haqiqiy zo'r. Ko'hralarni ham ko'rib olinglar. Akalar, mana ideal hamma yo'q. Xo'p, yeb ichishdan muammosi yo'q, akalar. Bunimizda, Xudo xohlasa, narxiga keladigan bo'lsak, Qayerga o'tamiz? Xo'p, akalar, Xudo xohlasa, 6,5 million so'm narxi. Xudo xohlasa, buni ham, akalar, telefon qilaverasizlar, ozmoz sunnatiga o'tib beriladi. Tezkorlik bilan aloqaga chiqaveradigan qo'chqor, akalar. Mana quloqlarini qaranglar, haqiqiy горбонос i ham kelgan, quloq tashlashlari ham. Xudo xohlasa, simjun, mana o'zi tulashni boshlagan, akalar, mana. Aynaqa bo'lib qoladi, Xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaveradigan yerlari. Yeb ichishdan, sog'lomligidan umuman hijolat qilmanglar, akalar. Sog'lom, zo'r qo'chqorimiz. Sapchib turganidan, Xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanasizlar, xudo xohlasa ishlaringni bitiramiz. Keyingi partiyalarga o'tamiz, akalar. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa 3 partiyamizga soni 4 ta haqiqiy zo'ridan qo'chqor qo'zini, akalar, mana. Mana bunisiga bittadan laykni bosasizlar, afg'on dumba ekan, xudo xohlasa mana bunisi, akalar. Mana dumba разрез i hamma yo'g'i, xudo xohlasa kelishgan qo'chqorlarimizda, akalar, muammosi yo'q. Bo'y bastlari, akalar, xudo xohlasa 75 plyusda, akalar, mana. Haqiqiy zo'rlaridan, bir pachka bir qo'ra variantidan, hurmatli obunachilar. Mana yeb ichishdan muammosi yo'q, sog'lomliklari zo'r. Xudo xohlasa hamma yo'g'i kelgan qo'chqorlarimiz. Mana yuzlarini ko'rib olaverasizlar. Xo'p. Akalar, hamma yo'g'i zo'r qo'chqorimizni yeb ichishdan muammosi yo'q. Xo'p, bo'y basti 75 plyusda. Xudo xohlasa soni 4 ta. Toza Qirg'izistondan o'tgan. Pullariga keladigan bo'lsak, akalar, 5 million so'mga sunnatiga o'tib beriladi, ozmos, akalar. To'talasini og'onga, отдельно olaman degan akalarimizga Plyusi bor. Plyusi bo'ladi, akalar, tanlab oladigan akalarimizga. Mana busini misol uchun jo'natib yubar, mashinasi yoqdi degan akalarimiz bo'lsa, narxi boshqacharoq bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar inshaalloh. Mana oldilaridan ham olib ko'rsatamiz, akalar, mana. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar tezkorlik bilan. Mana keyingi partiyalarimizni xudo xohlasa olib chiqamiz. Keyingi partiyamizga ham 3 dona bor, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, so'nggi oxirgi partiyamiz, akalar, xudo xohlasa soni 3 dona, bir pachka variantidan bu ham, akalar, mana. Xudo xohlasa haqiqiy tozaroq variantlaridan, xudo xohlasa go'sht yo'nalishiga deysizmi, hamma yo'nalishga tushiradiganlaridan, akalar, mana. Yuzlarini qaranglar, xudo xohlasa. Buni ham, akalar, bo'y bastlarni 75 plyusga xotirjam olaverasizlar, akalar. Mana. Puli ham, akalar, yengil bo'ladi, xudo xohlasa arzon bo'lyapti. Bittadan laykni bosib, akalar, kanalda mehmonlar obuna bo'lib qolsizlar. Hammasi qo'chqor bugungi, akalar, xudo xohlasa. Bo'y basti, akalar, 75 plyusda, xudo xohlasa chiqadi. Xo'p, yeb ichishlardan muammosi yo'q, zo'r, ideal hamma yo'g'i, sog'lomliklari zo'r, akalar. Mana. Xo'p. Xo'p, akalar, bularni ham narxi o'sha narxda ketaveradi. Xo'p, 5 millionga, akalar, sunnatiga oz-moz xayrini qilib beriladi xolos, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка lar Toshkentgacha, akalar. Бесплатно bo'ladi, undan u yog'iga kelishiladi доставка si, akalar, mana. Hamma yo'g'ini bir boshdan ko'rib olaveringlar, akalar. Xudo xohlasa hamma yo'g'i kelgan qo'chqorlarimiz qo'zi variantda, akalar. Hammasi bugungi qo'zi. Tish buzg'ani yo'q, xudo xohlasa. Bemalol tezkorlik bilan aloqaga chiqaverasizlar. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bittadan laykni bosib, akalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.